Assalomu alaykum. Hozir sizlar bilan mijozlarimizga oddiy SMS, ya'ni telefon raqamga boradigan SMSni ulashni o'rganib olamiz. Bu nima uchun kerak bo'ladi? Vebinarlar, avto vebinarlar yoki mijoz qaysidir etapga kelgan paytda unga SMS yuborish kerak bo'ladigan bo'lsa, SMS yuborish imkoniyatini beradi. Endi buning uchun nima bo'lishi shart? Ya'ni mijozimizning bizda telefon raqami bo'lishi kerak. Bu yerda hozir oddiy telefon raqami olish holati qilib qo'yilgan. Ya'ni mijozimiz hozir startni bosadi. Start bosgandan keyin telefon raqamini so'raydi va telefon raqamidan keyin ushbu tayyor post yozish joyi mavjud. Mana postni yozamiz va postni o'zgaruvchi nomi ostida belgilaymiz va tayyor yozilgan kodga biriktiramiz. Mana bu yerda mana yozilgan postimizni tekst tayyor turibdi. Bu yerga hech narsaga tegirish shart emas, tayyor. Endi ushbu tsepochkani biz xohlagan joyimizga o'rnatib olishimiz mumkin. Ikkita shart mavjud. Birinchi sharti, mijozimizning nomeri bizda bo'lishi kerak. Agar nomeri bizda bo'lmasa, unga SMS yubora olmaymiz. Ikkinchi sharti, sizning kompaniyangiz Playmobile kompaniyasiga ulangan bo'lishi kerak yoki Playmobile eskiz O'zbekistonda faoliyat yuritadigan SMS yuboruvchi birorta kompaniyaga ulangan bo'lishingiz kerak va biz ulardan API kodlarini olib o'rnatib beramiz. Agar o'zingiz API kodlarini tushunadigan bo'lsangiz, o'zingiz bemalol o'rnatib olishingiz mumkin. Agar tushunmasangiz, sizga bizning dasturchilarimiz yordam berishadi. Hozir sizlar bilan bitta bosqichni ko'rib o'tamiz, ya'ni startni bosamiz, nomerni yuboramiz va postni olamiz. Startni yozamiz. Nomerni yozamiz endi. Mana SMS ham keldi. Juda ham oson va oddiy. Agar qayerdadir tushunmagan bo'lsangiz, ushbu video ostida chatga yozib qoldirsangiz, sizning savollaringizga javob beramiz. Va ushbu shablonni BotPlace platformasiga joylab qo'yamiz. YouTube kanalimizni kuzatib boring. Bu yerda har doim siz uchun foydali bo'lgan botlar ko'rsatib boramiz va ushbu botlarning shablonlarini sizga bepul taqdim etib boramiz. Xayr, salomat bo'ling.